Ассаламу алейкум. ЭТВ телеканалда яңгеликлер информацион дастуры. Студияда Гүлзара Абдуллаева. Қорғалбоқстан Республикасы Жоғарғы кеңесі депутаты Эли Қалатуман хокимы Сейдамат Сейдалинвич Авезов 15 февраль күні Ташкент шахры Яшлар Иттифоқы биносыда яшлар білән учрашу өткізді. Учрашуда яшлар хайотыдагі муаммолар, дользарб вазифалар мухокима қылынды. Мазкур учрашу білән сізні хамкасбым Хилола Файзуллаева таныштырады. Хабарингиз бор, жори йилнинг 15 февраль куни Қорғалбоқстон Республикаси Жоғарғы кенгеси депутати Эли Қалатуман хокими Сейдамат Сейдалимович Авезов Тошкент шахрида таълим олайотган, ишлайотган ва ишлаш истагида юрган Эли Қалалик ёшлар билан учрашди. Ташкент шахры Яшлар Иттифоқы биносының кичик мәжлислар залыда өткізілген ушбу учрашу мухтарам президентимиздин 2019 йыл 27 декабр күні мамлекет яшлары билан видеоселектор тарзыда өткізілген учрашуының 58 сонли байоны қарорида хамда 2020 йыл 24 январдаги Өзбекстан Республикасы Олий мәжлисиге юллаган мурожиатнамасида белгилеп берилген топшырыклар ижросини таъминлаш юзасидан ташкил қилинди. Devletler kafalarına koşulmuş yolunu tanım oldu. Yokan kamçemiyeti. En doğacağından tüm devletler kafalarına olmasını istiyor. Bu maksadı özellikle. Bunları özellikle seyirine böyle kümelimizle Dissoli'yle kümelimiz namudan böyle okuduklar. Zerde görüşünü, kuruşunu, okşunuz, hepsi Ochiq muloqot tarzida o'tkazilgan ushbu uchrashuvda Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari Muratbay Jumanov hamda tuman hokimligi vakillari, Ellikqal'a tumanida faoliyat yuritib kelayotgan korxona va tashkilot rahbarlari ham ishtirok etib, talaba yoshlarning taklif va muammolarini tingladi. Uchrashuvda so'zga chiqqan Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari Muratbay Jumanov, dastlab bugun mamlakatimizda amalga oshirilayotgan izchil islohotlarning barchasi yurtimiz yoshlarining porloq istiqboli uchun ekanligini ta'kidlab o'tdi. Sizlarga ko'rsatiladigan hamkorliklarimiz ko'p. Faqat sizlar o'zingizning savodingiz bilan, bilimingiz bilan, talantingiz bilan, vatanga bo'lgan muhabbatingiz bilan өздеріңіздің атрапымыздағы жастарға өздеріңіздің жақсы намуналы тәрбиелерді көрсетуіңіз бенен өздеріңізді көрсетіп білуіңіз керек. Сіздердің осындай ұмтылысыңызды көріп, шет мемлекетке жұмыс істеуге шығып кеткен жастарымыз қайтып келуі керек балам. Міне бір мәселені құрметті президентіміздің 20-шы жыл жастардың тұрмысында түп тұрмыс жылы болады деген бір мысал айтайын. Студенттер көбірек қызығатын сіздер мәселе. Шет мемлекетте оқып отырған жастарымызды емтихансыз перевод кездесілетін тіліңізді көшіру басталды. Міне кеше 14 февральға дейін еді, 15 мартқа дейін және созды. Созды президентіміз. Ата-аналардың тілегіне соншама жастарымыз сыртта оқып қиналып отырды. Біріншіден аяқта манави известен, ықтади известен, Бердат бабамыздың жақсылық деген қосын қаменің жадымызда сақталған. Бердат бабамыздың великий каракалпакский поэт мыслитель. Жақсылық деген қосынына екі қатар айтайын. Жат жерлерде мүсәпірлік шеккеннен ұрып соғып қорласа да ең жақсы.
Дар хақиқат, бүгін мамлекетімізді ёшлар ба уларнің келечегі үчін яратылген ва яратылайотген шарт-шароитларнің чегерасы йоқ. Қорғалпоқстан Республикасы Жоғарғы кенгесі депутаты Илликала Туман хокимі Сайдахмат Сайдалимович Авезов этироф еткенедек, ёшларге бүгінгідек етібар хеч қайсы мамлекетті, хеч қайсы даварда болмаген. Илликала Туман хокимі өз сөзіде Илликала Туманыда бүгінгі күнде туризмны рибожлантырыш бойынша қылынайотген кең көлемли ислоҳатлар ва бошқа көплаб соҳаларда амалга ошырылыпты. Ишлар хақида гапирып ёшларнинг бу борадаги фикр мулоҳазалари билан қизиқди. Ўз навбатида учрашув ёшларнинг таклиф ва тавсиялари билан янада жонли ва қизиқарли кечди. Биринчиси, туризм ҳозирда биз кўп мақсадли туризм фаолиятларини туризм оқиб ўтушимиз мумкин. Илликаларда туризмга етарли шарт-шароитлар яратиб бериш мумкин деб айтдингиз. Сиз ҳозирги кунингиз давомида буни амалий вазифасини амалий жиҳатдан таъминлаш учун birinchi marta xalqaro va viloyatlar kesimidagi talabalarni o'z tumanimizga taklif qilish soddaroq qilib aytganda forum o'tkazishni taklif qilaman. Forum adashmasam talabalarni ko'pchilik qatnashib ko'rgan forumlardan xabari bor. Forum ma'lum bir yo'nalish bo'yicha o'tkaziladi va xalqaro va milliy viloyatlardagi talabalarni ma'lum bir joyga to'plab ularga ma'lum bir yo'nalishlar orqali bilim, tavsiya va ko'nikmalar beriladi va bu orqali qatnashgan talabalar ham do'stlashish imkoniyati va o'sha kelgan viloyat tumandagi shart-sharoitlardan guvoh bo'lib yaxshigina fikrlar bilan kechish imkonini beradi va eng yaxshi bizning tumanimizga foydali bo'ladigan jihati bu iqtisodiy jihatdan foydali hisoblanadi. Agar masalamiz qalb kiradigan talabadan kamida 150 ming yoki bo'lmasa 170 ming so'm pul mablag'ini qabul qiladigan bo'lsa, aynan forumda ishtirok etgan uchun va biz buni ularga 3 kun davomida yoki bo'lmasa 2 kun davomida tashkil qilib beradigan bo'lsak, bu menimcha tumanimiz iqtisodiyotiga juda katta foyda keltirgan bo'lar edi. Soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, forumlar tashkil qilish bizning tumanimizda bu kichkinagina bir biznesning bir turi bo'ladi. Ma'lum bir forumni tashkil qilish uchun siz mansabdor shaxs yoki bo'lmasam katta bir ishchi ishlaydigan inson bo'lishingiz shart emas. Forumlarni shunchaki oddiygina ikkita talaba ham tashkil qilishi mumkin. Buni eng qiyin jihatlaridan biri mas'uliyatni o'z bo'yniga olish va forumni to'g'ri tashkil qilish hisoblanadi. Agar forum to'g'ri tashkil qilinsa va mas'uliyat kimdir bo'yniga to'g'ri ravishda qo'yilsa va olib borilsa, bu forum iqtisodiy jihatdan juda ham foydali hisoblanadi. Bu mana turizm jihatidan turizm va iqtisodiyotni rivojlantirish uchun tumanimizga yordam beradigan birinchi argument sifatida berilgan taklifim. E'tirof etish joizki, Illiqal'a tuman hokimining mazkur uchrashuvi Toshkent shahrida tahsil olayotgan talaba yoshlarga o'zgacha iftixor hissini bag'ishladi. Va har jihatdan kreativ fikrlaydigan Illiqal'alik yoshlar esa muloqot chog'ida o'z mamnuniyatini yashirishmadi. Birinchi bora bu ochiq muloqot haqida eshitganim juda xursand bo'lgandim. Birinchi marta mana shu ochiq muloqot haqida eshitganim juda xursand bo'ldim. Sababi biz institut doirasida viloyat hokimlari bilan uchrashuv bo'lganini guvoh bo'lgan edik, lekin ana tumanlar kesimida hali hech qaysi hokim o'z talabalarini yig'ib uchrashuv qilmagandi. Albatta bu chiqqan tashabbus haqiqatdan ham mamlakatimiz yoshlari qayerda bo'lmasin, qanday bo'lmasin, butun davlatimiz e'tibori va nigohi ularda. Uchrashuvda so'zga chiqqan Toshkent shahar yoshlar ittifoqi raisi Durdona Rahimova Illiqal'alik bu talaba yoshlar har jihatdan bilimli va o'tkir fikrli ekanligini alohida ta'kidladi. Darvoqa ushbu uchrashuvning asosiy maqsadlaridan yana biri oliygohlarni tamomlayotgan yigit-qizlarni o'z sohalaridan kelib chiqib Illiqal'a tumanida ish bilan ta'minlashdir. Bu borada uchrashuvda ishtirok etgan Illiqal'alik tadbirkorlar va korxona tashkilot rahbarlari o'z takliflarini bildirdilar. Uchrashuv davomida iqtidorli faol talaba yoshlar Illiqal'a tuman hokimligining tashakkurnomalari va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Yoshlarga tashakkurnomalarni Illiqal'a tuman hokimi Sayidahmat Saydalimovich Avezovning shaxsan o'zi topshirdi.
Дарвоқе, агар мухтарам президентимиз табири билан айтадиган бўлсак, бутун мамлакатимизда бўлгани каби 50 қалалик ёшлар орасида ҳам мен сизнинг ёнингизда туриб камарбаста бўламан деб кўзи ёниб турган билимли, жасоратли йигит-қизлар борлигига биз ҳам ишонамиз. Очиқ мулоқот тарзида ўтган учрашувда навқирон авлод вакиллари ўз фикр мулоҳазаларини билдирди. Ҳеч бир таклиф ва муаммо туман ҳокимининг эътиборидан четда қолгани йўқ. Барча масалалар бўйича мутасаддилар шу ерning o'zida aniq topshiriqlar berildi. So'zimiz yakunida muhtaram prezidentimiz ta'kidlagan ayni bir o'tkir haqiqatni eslatib o'tmoqchimiz. Biz yangi O'zbekistonni albatta yoshlar bilan quramiz degan edilar. Bundan shu tushuniladiki, yoshlarga e'tibor butun bir mamlakat taqdiriga e'tibor demakdir. Eslatib o'tamiz, mazkur uchrashuv haqida dasturlarimiz davomida batafsil tanishasiz. Bevosita yoshlar haqida so'z yuritar ekanmiz, yoshlarning bilim salohiyatini maktab davrlaridayoq rivojlantirishni unutmasligimiz lozim. Ayni shu sabab bilan bugun ta'lim sifatini oshirish va o'quv samaradorligini yuksaltirishda maktablarda tashkil qilinayotgan ochiq darslar o'quvchilarni fanlarni yaxshi o'zlashtirishiga zamin yaratmoqda. Yosh avlodli kelajakda qaysi sohani egallashi, iste'dodi, bilimi orqali ayni maktab chog'larida belgilab boriladi. Maktablarda turli tadbirlar, ochiq darslarning tashkil qilinishi esa o'quvchilarning darslarga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirishiga xizmat qilmoqda. Ayni kunlarda Ellikqal'a tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli ta'lim dargohlarining barchasida matematika fani oyligi doirasida ochiq darslar o'tkazilmoqda. Bu esa har bir o'quvchini yanada teran fikrli, zakovatli, chaqqon va zukko kamol topishda keng zamin yaratadi. Bunday ochiq darslar o'tkazilishidan asosiy maqsad o'quvchilar tafakkurini yanada boyitish hamda yosh pedagoglarning ta'lim berish mahoratini oshirishdan iboratdir. Kunigacha Ellikqal'a tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 52 sonli maktabda ham ana shunday ochiq darslar tashkil qilindi. Ochiq dars 5 sinf o'quvchilari o'rtasida bellashuv sifatida o'tkazildi. Dars davomida maktabning bir guruh pedagoglar tomonidan kuzatib baholanib borildi. Yashayotgan, o'qiyotgan o'quvchilar va ularga ta'lim berib, buyuk kelajagini ta'minlayotgan ustozlar. Sizlarni bugungi bayramda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Men matematika bo'lishimda katta yo'lni bosib o'tdim. Odamlar ilk sanoq asboblari yordamida hisob-kitob olib borgan davrda to hozirgacha ne-ne olimlar menga xizmat qildilar. Ularning buyuk xizmatlari tufayli men shunday yuqori pog'onalarga ko'tarildim. O'quvchilar matematika fani barcha fanlarga aloqadorligini, har qanday sohada matematikaning ulkan o'rni borligi haqida aytib o'tishdi. O'quvchilar matematika, fizika, chizmachilik va bir qator fanlar haqida yana bir qator ma'lumotlar aytib, o'zlarining bilimdon ekanliklarini ko'rsata bilishdi. O'quvchilar tomonidan raqamlarning qiymatlari haqida sahna ko'rinishi namoyish qilishdi hamda raqamlar taronasiga raqsga tushib, ochiq darsga yanada ko'tarinki kayfiyat ulashishdi. Malakali pedagog ochiq dars davomida turli ko'rgazmali qurollar hamda metodlardan foydalanib, mavzu tushuntirgani kasbiga bo'lgan mas'uliyatini, shijoatini ko'rsatib berdi. O'quvchilar boshqotirma yechib, o'zaro kuch sinashdi va o'zlarining hozir javobliklarini hamda ziyrakliklarini ko'rsata bilishdi. Turli savol-javoblar, qiziqarli boshqotirmalar o'quvchilar uchun yanada qiziqarli hamda foydali bo'ldi desak, hech ham adashmaymiz. Ochiq dars yakunida faol qatnashgan har bir o'quvchi maktab ma'muriyati tomonidan faxriy yorliqlar bilan taqdirlandilar. O'tkazilgan ochiq darsdan maktab pedagoglari juda mamnun ekanliklarini ta'kidlab o'tishdi. Yosh avlodni ilm ma'rifatli hamda zakovatli bo'lib kamol topishda maktablargohining o'rni beqiyosdir. Ayni kunlarda Ellikqal'a tumani maktablarida matematika hamda informatika fan oyligiga bag'ishlangan ochiq darslar o'tkazilmoqda. Ochiq darslar asosan zamonaviy elektron qurilmalar, kompyuter monitorlaridan foydalangan holda o'tkazilmoqda. Bunday tashkil qilinayotgan ochiq dars o'quvchi yoshlarning zamonaviy texnologiyalardan foydalanish borasida o'z iste'dodlarini namoyish qilish hamda yanada chuqurroq o'rganish imkoniyatini ham yaratib bermoqda. Ayni shunday ochiq darslardan biri Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 44 sonli maktabda ham bo'lib o'tdi. Ochiq dars matematika hamda informatika fanidan tashkil qilindi. Matematika fanidan ochiq dars matematika fanlar sultoni shiori ostida bo'lib o'tdi.
Ochiq dars avvalida maktab direktori tomonidan fevral oyi matematika hamda informatika fan oyliklari munosabati bilan o'tkazilayotgan tadbir hamda ochiq darslar haqida maktabning bir guruh pedagoglaridan hisobot olib maslahatlar berib o'tdi. Ochiq dars maktabning eng yosh pedagoglaridan biri Janar Ismatullayeva tomonidan mahorat bilan tashkil qilindi. O'quvchilarga matematikaning o'rni mohiyati haqida tushuncha beruvchi videorolik namoyish qilindi. Bu orqali o'quvchilar qay sohaga qiziqmasin, matematika ular uchun zarur va shart bo'lishini anglab yetishdi. Bugun 44-chi umumiy o'rta ta'lim maktabimizda matematika fanlar sultoni shiori ostida ochiq dars o'tkazildi. Biz bunda o'zimizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'ldik. Biz qaysi kasbni egallashimizdan qat'iy nazar matematikani o'qib o'rganishimiz zarur. Pedagog Janar Ismatullayeva mavzuni o'quvchilarga yanada tushunarli bo'lishi uchun slaydlar, ko'rgazmali qurollar va har xil metodlardan foydalanib, o'z kasbiga bo'lgan mas'uliyatni namoyish qildi. So'ngra o'tilgan mavzular bo'yicha savollar daraxti tuzgan pedagog o'qituvchilarda ulkan qiziqish vujudga keltirdi. Har bir o'quvchi bittadan savol olib, to'g'ri hamda aniq javoblari bilan darsni kuzatib o'tirgan pedagoglar jamoasini o'zlarining tezkorligi, zukkoligini ko'rsata olishdi. Bugun Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 44-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida fevral oyi, ya'ni matematika informatika fan oyligiga bag'ishlangan ochiq darslar tashkil qilinmoqda. Ochiq darslarni tashkil qilishdan maqsad o'quvchilarning bilimini yanada rivojlantirish va oshirishga qaratilgan chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Matematika fani bilan bir qatorda informatika fanidan ham malakali pedagog Jamamurotov Shamsaddin tomonidan Excelda matematika amallarini qo'llash mavzusida ochiq dars tashkil qilindi. Ochiq dars zamonaviy kompyuterlar bilan jihozlangan barcha qulayliklarga ega informatika xonasida bo'lib o'tdi. Pedagog o'quvchilarning har biri bilan alohida shug'ullanib, mavzuni chuqur o'zlashtirishlari uchun zamin yaratdi. Xulosa o'rnida shuni aytish joizki, bunday ochiq darslar kelajagimiz egalari o'quvchilarning tafakkurini yanada boyitib, qaysi sohani o'rganishi, qaysi kasb egasi bo'lishi, qaysi yo'nalishda iste'dodli ekanligini anglab yetishga zamin yaratadi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. ETV'dan uzoqlashmang, xayr, salomat bo'ling.